Assalamu alaikum aziz muhlis. Kanalımızda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bugun nima xayolimdan ko'tarildi desam, bugun Zuliya Basitovnaning tug'ilgan kuni-ku azizlar. Darhol tayyorgarliklarni ko'ramiz. Tug'ilgan kun sari olg'a qadam tashlaymiz. Ketdik. Yo'lga otlandim. Nima sovg'a olishni bilmayman. To'g'risini aytsam. Lekin unga nima yoqishini bilaman. Qani ketdik. Tug'ilgan kun bo'lgandan keyin albatta birinchi bo'lib gul olasiz. Juda ham chiroyli gullarga keldim. Va xarid qildim. Ko'chaga chiqqanmisiz, ehtiyot bo'ling. Probkalar boshlandi.